chiroylilari kelgan. Mana bularni asalligini qaranglar. Bular sifati shunaqa, sifati zo'r, qizlar. Tozasi kelgan. Hamma joyda qimmat qimmat narxga olsanglar, bizga arzimagan pulga olasizlar. Mana buni qaranglar chiroyliligini. Shunaqa chiroylilari keldi, qizlar. Har xil variantda bor. Mana buni ketib yuborganligini qaranglar, qizlar. Voy dod, buni zo'rligini qarasanglarchi, qizlar. Shunaqa zo'r narsalar keldi. O'zim ko'rganim sari xursand bo'lib ketaman. Hammasini narxi bor, qizlar. Shundoq qaraysizlar, narxi bor. Bu nechi pul ekan, xola, o'lchab bering demaysizlar. Shundoq qaraysizlar, hammasini narxi bor. Nima olmoqchi bo'lsanglar, hammasini narxi bor, qizlar. Butun magazinda nima tovar olsanglar, hammasini narxi bor. Bemalol Bunyodkor stadionidan ham katta, qizlar. Bemalol aylanib, maza qilib zo'r narsalar olasizlar. Mana shuni man katta o'g'limga maktabga 90 mingga oluvdim. 90 mingga. Bizni magazinda 58 ming turibdi. Ko'ryapsizlarmi? Mana bu shimni asalligini qaranglar, mana bu shimni. Ko'ryapsizlarmi?